Mana bunday shamol paytida Ramiz 3 olyaptimi? Bunga yechimni aytib o'tib ketaymi? Bunga yechim shundaki, adashmasam siz Ramizda o'rtadagi oshiq-moshig'i yo'q. Shunga ahamiyat bering. Bitta romda 3 tadan oshiq-moshig'i bo'lishi kerak. Ikkinchi jihat shundaki, romni ochib ko'rganingizda, romda zamogi boshidan oxirigacha bo'lishi kerak. Ana o'shanda siz Ramiz hech qanaqa kuchli cholmaydi. Yana bitta domda romini o'rnatib bo'ldik. Bir tomoni fortisga, bir tomoni ochilish, 2 qavat oqayning podagonligi bilan 1.600.000 so'm bo'ldi. Mana shunday ko'rinishda ochiladi. Bemalol qulay. Uzoqroqqa ketganingizda xavotir olmasdan kichkina holatda havoni shabadalatgani yoqib ketsangiz bo'ladi. Maqsad va harakat doim harakatda, bizni kuzatishda davom eting. Bundan ham manfaatli videolar chiqarishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.